Sotore. Cuma noto'g'ri o'qilmaydigan profil. Mikrofonunu basıp yapayım. Cuma noto'g'ri o'qildi mi? Assalomu alaykum ustoz. Aleyküm selam rahmetullah. Yaxshi ustoz, seçersin. Ahmet. Ustoz sorun var idi, yani cuma noto'g'ri o'qildi mi? Suralarni ketma-ketlikda o'qilish kerak namozda deb bitta o'rta davom etadilar. Yani 110 sura bo'lsa, undan keyin 111, keyin 112 sura o'qilish kerak dedilar. Bitta surada Tin surasidan keyin zalzalani o'qildi-da jumada. Xo'p. Ya'ni orada faqat ikkita sura tashab ketilishiga ruxsat bor. Undan ko'p tashilsa makruh bo'ladi deyilgan. U ish to'g'rimi yoki men noto'g'ri tushunganmanmi yo o'rtog'im noto'g'ri tushuntirganmi shuni so'ramoqchi edim. Yo'q, orada bitta sura tashalsa makruh bo'ladi. İkkita, üçte tashalsa zarari yo'q. Faqat bitta sura qolib ketsagina makruh bo'ladi. Shunaqa deyilgan, lekin namoz buzulmaydi unda ham. Afzali ketma-ket o'qish, bo'lmasa ikkita kamida ikkita bo'lmasa uchta sura tashab keyin o'qigan afzal. Tushunarlimi? Yaxshi ustoz, rahmat. Salomat bo'ling.